Assalomu alaykum, obunachilar, sog' salomat yuribmisizlar? Yana bir joyning стоячка sini boshladik yana. Bering bordyorlari avvaldan quyilib turibdi ekan. Shuning uchun сетка lari mana bu yana mahkamlab dubl urildik. Обязательно birinchi bo'lib трамбовка yuritiladi. Birinchi bo'lib, keyin сетка tashlab стоячка ni quyamiz buni. Bitgandan keyin ham holatini ko'rsatamiz. Hammaga nasib etsin, shunday joylarda toza joylar solib, deshtaraklarni, ishlarni tuzattirmak. Videoning boshidan bir like'lar bosib qo'llab-quvvatlab berasizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz. Yana bu joyimizning to'rt tarafini ham полный стоячка etib beramiz. 6 santimetr. Mikser ishlab yotdi, mikserning sesida unchalik eshitilmasligi mumkin, shuning uchun bu yoq tarafga o'taveraylik. Bellari yana vertolyot yuritib, pichoq ham yuritilgan bellari yana. Uch tarafini bo'ldik buning. Hammaga qiziqi baholari-ku buning. Baholarni hozir aytib o'tib ketamiz. Aryana taralkisi yuritilgan, hozir bu yoqlara pichoq ham yuritiladi. Стоячка ning santisi 5000 so'm, 5 santisi 25 000 so'm bo'ladi shunda kvadrati. Kim challik kuydirsa kuydiraveradi. Bu yer hozir 6 santi kuylayotir, 30 000 so'm. Yana tayna трамбовка обязательно yuritiladi. Ustundan vertolyot yuritiladi. Шлифовка deb ikki marta yuritiladi. Yana Ariana отдельный, bu yoni yana yuritilgan yoni yana. Qo'llab-quvvatlab, like'lar bosib turasizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz. Travitin ham gap yo'q lekin. Hammaga nasib etsin.